O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining joriy yilning 9-mart kungi Navro'z umumxalq bayramiga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish, jamoat tartibini saqlash va fuqarolar xavfsizligini ta'minlash to'g'risidagi tegishli farmoyish ijrosini ta'minlash, shuningdek shaxsiy tarkibning formali kiyim boshlarini o'rnatilgan tartibda kiyib yurish qoidalariga rioya etishlarini ta'minlash maqsadida Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibi bilan saf ko'rigi o'tkazildi. Unda boshqarma boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov ishtirok etib, xodimlar tomonidan joylarda o'tkaziladigan Navro'z bayrami sayillarida jamoat tartibi va fuqarolar osoyishtaligini ta'minlashda alohida jonbozlik ko'rsatishlari zarurligi hamda xizmat intizomi va qonuniylikka qat'iy amal qilishlari bo'yicha ko'rsatma va topshiriqlar berildi. Saf ko'rigida shaxsiy tarkibni vazirlikning 2019-yil 8-avgustdagi ichki ishlar organlarida formali kiyim boshli kiyib yurish qoidalarini tasdiqlash to'g'risidagi 232-son buyrug'ida belgilangan formali kiyim boshli kiyib yurish qoidalariga amal qilishlari, tashqi ko'rinishi, xizmat guvohnomasi, kasbiy madaniyat va xizmat intizomi kodeksi mavjudligi hamda ularning saf tayyorgarlik darajasiga alohida e'tibor qaratildi. Saf ko'rigi guruhlar tartibida tantanali yurish bilan yakunlandi. Aytib o'tish joizki, o'tkazilayotgan bu kabi saf ko'riklari ichki ishlar organlari xodimlarini har tomonlama turli vaziyatlarda xizmatga shay turishlarini ta'minlaydi.